Bazı emas 20 milyonun Uygur'un hemmisi dünyanın nerede buluştuğun kat'i nazar, dünyanın teşi ve içi kokuş içinde yaşaydı. Vatanın içinde kaçan turmuş kirkitemiz, kaçan ölümüz dep kokudu. Vatanın teşide biz bir iş qilib koysak tuqallarımızı öldüremdi dep kokudu. Şunun için hazırgıçı bizim ahvalımız dünyaya anlanmay kelgen. Ailesinde bir adam namoyishga qatnashib yoki hukumat qarshilik qilsa shu oila oxiri hammasi turmuga tashlanib tugab bo'ladi. Masalan, mening bir oilamda yo'lishim 9 yil yotdi. Men va bolalarimning hammasini sezildi. Qolgan bolalarimning hammasi nazorat ostida 3 bolam, 9 navratim ham inim, singil ochilarimning hammasi naydi yomon kunda hozir. Shu qo'rqmagandim shuning uchun mening bolalarimni, mol mulkimni ana shunday qildi. Boshqalarga ishlatgan usul, menga ishlatgan usulni boshqalarga ishlatdi. Mening atrofimda da'vo qilayotganlarning hammasining oilasi ziyonkashlik uchirdi. Ular shu menga o'xshash badal to'lab xalqini ozod qilishga ma'qul deb menga oqimdi mangdi. Qo'rqqanlarni biz tushunimiz, ularga yo'l berdik, hammasini qirilib ketmasligi uchun. Bir narsani yezib qo'y, Xitoy elchixonasi mishad o'qiyotgan o'quvchilarni chaqirib akirib, ishpiyon bo'lsan deb majburlab etibdi hozir. Bo'lmayman deganlarni tutib apirib vatanga apirib etibdi. Ham turmuga tashlabdi oldini. Uyg'urlarning o'qishga chiqqan bir bu ishga aralashmay, odat normal o'qiyotgan bolalarga xotirjamlik yo'q. Men sana birini misol qilib beray, endi vaqt o'tib ketib bordi. O'quvchilar o'zlari bilan bir ko'nglidagi gapni qo'qib qilisholmaydi ekan. Meshadin o'qishimizdan orib o'tadi hukumat deb.